Assalomu alaykum. Bugun tovarlarni однотонный poplin ko'pchilik yo'q цвет larini oldim. Keyin Leon oldim. Malina цвет so'rab turganlar uchun malina цвет oldim. Keyin poplin bam alındı, dublerin, keyin frizerini qarasi. Keyin bu yerda yangilik narsa Tiger Shark. Aynan buni elektr цвет i, keyin yashil, oq, qora ranglarini olganman. И bahasi ham umuman sizlar kutmagan baholarda bo'lib boradi. Keyin stanok so'rab turganlar, knopka qaqadan stanok arasi ochiq dima qaplasa bo'ladigan so'rab turganlar boradi. Bahasi 150 ming so'mman. Agar насадка lari bilan olamiz desangizda, knopka насадка si bilan kolso насадка sini yonida qo'shib beramiz. Bahasi 200 ming so'm.